hurmatli faxriy ustozlarimiz, aziz sinfdoshlar, mana bugun 2024-2025 o'quv yili yakuni bo'yicha barchamiz uchun eng his-hayajonli, ajoyib, diydor uchrashuv kuni. Sababi barchamiz uchun 1995-yil ushbu maktabni bitirgan bo'lsak, bugungi kunda 30 yillik yubileyimiz. Barchangiz bir-biringizlar bilan diydor ko'rishib turganingizdan, barcha sinfdoshlar, qadrdonlar, yaqinlar, do'stlar, ustozlarini bir-birini hurmat qilib kelgandan boshimiz ko'k etyapti. Aziz ustozlarimiz, sizlar bor ekansiz, albatta avlod yashaydi, albatta vatan tuyg'usi bo'ladi. Sababi maktabga ilk qadam qo'ygan kunimizdan boshlab qo'limizga qalam tutqizgan va 11 yil mobaynida o'zingizning bilim, ko'nikma malakangizni, o'z xarakterlaringizni bizga o'tib qolgan, ayamasdan baxshida etganligingiz uchun, ko'z nurlaringizni bizga bag'ishlaganingiz uchun chin dildan minnatdormiz. Ilohim umrlaringiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringiz bizning baxt kamolimizni doimo ko'rib yuringlar. Hayot beshafqat narsa. Vaqt oqar suvdek o'tib ketadi. Mana bugun albatta biz eng qattiq qo'l direktorimiz Yo'lyaxshiyevni, geografiya fanini tub-tubigacha o'rgatgan o'quv bo'lim ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari O'rinbayev ustozimizni eslamasak bo'lmaydi. Sababi direktor va o'quv bo'lim mudiri hammamiz yaxshi bilamiz, ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari ham maktabning yuragi hisoblanadi. Yurakdan keyin albatta maktab o'quvchilarini boshqaradigan bu sinf rahbarlaridir. Biz eng baxtli o'quvchilarmiz, biz eng baxtli bitiruvchilar bo'lganmiz. Sababi biz Do'stlik tumanining 2-umumiy o'rta ta'lim maktabining 11A sinf o'quvchilari. Shundaymi, sinfdoshlar? Sababi hayotda o'z o'rnimizni topdik. Hech qachon qoqilmasligimiz uchun hayotda ildam qadam tashlab hayotda o'z o'rnimizni topish uchun sizlardan biz har doim motivatsiya olganmiz. Bugungi kunda yangi O'zbekiston shiori ostida olg'a qadam tashlab hayot kechiryapmiz. Bundan albatta faxrlanamiz. Yoshligimizda maktabda ham sho'x bo'lganmiz, ham yaxshi o'qiganmiz va yuqorida aytilgandek tadbirlarda juda faol bo'lganmiz. Bu Ambarapa nima desa, labbayda biz javob berardik. Birinchi bu Ambarapa bizni urishib olardi. Asallarim, shirinlarim